not! Voila! Yilning 7 oy davomida voyaga yetmaganlar ishtirokida 503 ta yo'l transport hodisalari sodir etildi. Natijada 105 nafar bolalar bevaqt halok bo'ldi. 405 nafari turli darajadagi tan jarohatlari oldi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, har 3 ta avtohalokatning 2 tasi ota-onalarning e'tiborsizligi oqibatida ro'y bermoqda. Aziz yurtdoshim, murg'ak vujudlar avtomobillar ostida qolishiga yo'l qo'ymang.